Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika'da ishlab chiqarilgan Made in USA yozuvi tushirilgan mahsulotlarning bozori chaqqon. Masalan, ko'pgina yevropaliklar haqiqiy Amerika jinsi shimi uchun katta pul to'lashga tayyor. Ammo Yevropa ittifoqi import tariflarini ko'tarmoqchi. Bu degani AQSh mahsuloti narxi yanada oshadi. Bundan esa nafaqat mijozlar, balki AQSh iqtisodiyoti ham katta zarar ko'rishi mumkin. Peter Kim Amerikaning sifatli jinsi shimlarini yaxshi taniydi. I look at denim kind of like wine. Jinsi shimni vino bilan qiyoslash mumkin. Masalan, bir chelak uzum olib, uni yaxshi ichimlikka aylantirish mumkin yoki ichib bo'lmaydigan bir narsaga deydi u. Vino sifatiga qarab narxi o'zgarganidek, jinsi narxlari ham turli tuman. Bitta shim uchun $10 yoki $200 sarflash mumkin. Mashhur dizaynerlarning kiyimini sotib olishga hammaning ham qurbi yetavermaydi, deydi Hudson kompaniyasi asoschisi Peter Kim. You know, like high fashion, you start with the run. Moda olamini oladigan bo'lsak, yangi kiyimni birinchi podiumda ko'rasiz, lekin uni deyarli hech kim sotib ola olmaydi. Uning ayrim elementlarini keyinroq arzon kiyimlarda ko'rish mumkin. U sekin-asta ommalashib boradi, deydi Kim. Italyan gazmoli, uning bichilishi va tikilishi hammasi narxga ta'sir qiladi. Uslubi qanchalik bejirim bo'lsa, narxi shunchalik baland bo'ladi. Bu shimlar Los-Anjelesda chiqariladi. Ishlab chiqarish narxi qimmat, deydi Hudson kompaniyasi rahbari. Bu mahsulotni sotib olishga qurb yetadiganlar asosan Amerika va Yevropadan. Ular Made in USA, ya'ni AQShda ishlab chiqarilgan yozuvi uchun katta pul to'lashga tayyor. Yevropa ittifoqi AQShdan import qilinadigan ayollar jinsi shimlariga tariflarni 12% ga oshirdi. Ularni chiqaradigan firmalarning 4dan 3 qismi Kaliforniyada joylashgan. Tariflar oshirilsa, firmalar mahsulotni AQShda chiqarmay qo'yadi, deydi Kaliforniya moda uyushmasi prezidenti Ilze Metchek. Bu esa Amerika iqtisodiyoti uchun zarar. Kompaniyalar jinsi shimlarni Meksika, Janubiy Amerikada chiqara boshlaydi. Peter Kim ham o'zgarishlarning oqibatidan ogohlantiradi. Bu yerda biznes butunlay o'lishi mumkin, deydi u. Amerikaning jinsi chiqaradigan firmalari ham xavotirda. Ularga ko'ra, xorijliklar AQSh bozorini egallab olishi mumkin. Hozircha Hudson jinsilari tarifni o'z hisobidan qoplashni rejalashtirmoqda. Demak, narxlar oshmaydi. Fabrikani Los-Anjelesdan boshqa joyga ko'chirish rejasi ham yo'q. Ayni vaqtda ishlab chiqaruvchilar AQSh hukumatini Yevropa ittifoqi bilan kelishib, masalani ijobiy hal etishga undamoqda. Elizabet Li, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi televideniyasi. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.